Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Novvoslarni zo'r variantlardan kelib qo'yamiz. Devordan gapirsang, dalalarda ko'klam o'tadi, baqayib yuraveradi. Xo'rlardan kelib qo'yamiz. Oxiriga o't tashlasangiz, oxirida cho'pagi ham qolmaydi, ko'ryapsizlar. Bu qorinlarga ahamiyat beramiz. Bu suyaklarni qarang, suyaklarni. Hammasi. Ko'rinadi. O'zimiz janglardan tortib shvedlargacha va qora partiyalarigacha undan ko'ring. Ko'ringlar. Nevarangizga berib, yaylovda boqib boqtirish kerakda, o'zimiz ham mana bu yerda zakanimiz bor, shu yerda boqamiz. Ko'ryapsizlar. Men o anshodan tepagacha zakan, hurmatli obunachilar. Ko'ringlar mana buni. Bugungi partiyamiz 5 ga, hali davom bor. Ertaga yana partiyamiz keladi, ko'ryapsizlar. Har safargi arzon chakamiz xudo xolasa. Tuzimsiz? Obunachilar, assalomu alaykum. Bitta like bosib turinglar, biz uni o'ta narsalardan olib kelib qo'ygan. Shved qidirayotgan obunachilarimiz bordir. Ha, shved qidirayotganlaringizga. Ko'ryapsizlarmi, bodom kalladan. Bodom kalla, shved qarinni. Shox likillab turadi qonni, ko'rinadi. Bitta 5 ta partiyamiz, xullas, sanoqdan o'tkazaylikchi bir. Ustiboshlarga ahamiyat berasizlar shvedlarda. Bu o'zimizni birinchisi, o'zimizni O'zimiz birinchisi. Местный Местный shvedlardan. Shvedimizdan. Oq quloq, oq tumshuq. Oq quloq, oq tumshuq. Ikkinchisi. Ikkinchisimizga qora pantera. Qarang. Yelkalar qaranglar, mana ularni. Oski sohalarni ham bir ko'rsatib qo'ying, Ost hali sohalar yosh. ko'ryapsizlar, hali yosh. Necha oylik degan obunachilarimizni 4-5 oylik atrofida. 4-5 oylik atrofida. Buni endi uchinchimizga. Uchinchimiz. Qorinni qarang. Qorinni qarang, u ko'rinadi mana uni. Qorinni shetlarga like bosmasang bo'lmaydi, hurmatli obunachilar. Vulqon kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bir yurgizaylar uchun ishqibozi boshqacha tabuni. Kelsang uraman deya. Ko'ring, mana yurishdi. Tikillab beradi qorinni, qaranglar. O'tqa yuguryapti, o'tqa. Ko'ryapsizlar. Uchinchisi. Uchinchimiz bu. Ko'ryapsizlar, ost sohalari. Hali buzov bular, yosh. Voyaga yetmagan. Xudo xohlasa nevarangizga bersangiz, nevaralaringiz bemalol boqib yuraveradi bularni. Voy, kichkina kichkina bolalar nevaralarga olib qo'yilsin. Bu Bununi qarang, bununi. Buni molimizni qarang, o. Buni Oq oyoq. ishqibozi boshqacha bu molni qaranglar. Oq oyoq, qarang, oq dum, chiroyligini qarang sifatida. Shvedimiz. Beshinchi hoji aka bosaradigan Ha, Shvedlar originaldan ko'ryapsizlar, hurmatli obunachilar. Original. Originali. Endi narxiga kelamiz. Eng qiziq joy. Qo'lda ber. Eng qiziq joyda. Aka, 14 million qo'yib beraymi? Tushing. Bo'pti. 100 ming tushib bera olasizmi? Aka, sizni obunachilar 100 ming emas, 13 million 500 mingga Vodiy viloyat dastlabki yetkazib Hurmatli obunachilar, bor bir egasi bo'ldi. 500 ming so'm tushib berdilar. Ha, 5 tomonimizdan 500 ming so'mdan tushib berdilar. 13 million Obunachilaringiz uchun. Men obunachilarim uchun 13 million 500 ming so'mdan Vodiy bo'ylab dostavkasini olib ketaverasizlar, ko'ryapsizlar. Buni bir birma-bir aylantirib ko'rsatib qo'yaylikchi. Qaysi birini olib chiqamiz, aka? Bu bir boshqatdan chiqaring. Eybi yo'q mollarimizni bari. Eng zo'rini olib chiqib olib ko'rsatyapti deyish shu. Hana Ha. boshidan ko'rsatib ham qo'yaveramiz. Maqtashga kelsak, ertalabdan kechgacha ham maqtaveramiz. To'ppa-to'g'ri. Ko'ringlar, mana stakan tuyoqlarni qarang, Stakan tuyoq video shunaqalar. o'shandaqalardan. Odamlar stakan tuyoq. Ko'ryapsizlar. Oq quloq, oq quloq. Oq quloq, oq tumshuq, xudo xohlasa obunachilar. Ikkinchimizni ko'rsatamiz endi ertalab. Qora partera deganimiz, hurmatli obunachilar, qora partera. Mana ko'ringlar. Shvedimiz bugun ishqiboz boshqacha, bu shved qarang. Shoxlari ham o'ynab turadi qonni. Ha, ko'rinadi uni turishlar, tumshuqlar, boshlariga ahamiyat beringlar. Aka, endi qora panterani haydab ko'rsatib Qora panterani haydab ko'rsatamiz. Hammasini haydab ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, videomizga ham yakunlashni boshladik, ko'ryapsizlar. Mana ularni qaranglar, videoga ham Endi kam haligi plyus minusini ham aytib qo'yaylik. Plyus minusini ham aytib qo'yaylik, va bo'ypaslarni. Bo'ymaslar, ha. 95 dan birgacha olishaveradi. 95 plyusdan 1 metrgacha orasizlar, hurmatli obunachilar. Tallab-tallab olib ketaverasizlar. Tanlasa plyus minusi bor a. Ha, 200 ming so'm plyus. 200 ming so'm minus ko'ryapsizlar, hurmatli Men obunachilar. tanlab beraman 200 ming so'm minus. Men o'zlari tanlab olishadi 200 ming so'm plyus. Plyus. Ko'ryapsizlar, hurmatli obunachilar. Mana xullas kalom videomizga yakunlaymiz, ko'ryapsizlar. Mollarimiz like bosib, obuna bosish esdan chiqmasin. Kommentariy yozib, like bosganga yanada xayrli nima? Yanada xayrini qilib beramiz. Sog' bo'lsa, salomat bo'lsa, like bosib, obuna bosish esdan chiqmasin.